ijtimoiy tarmoqlarda matiz rusumli transport vositasi yonayotganligi aks etgan surat tarqaldi joriy yilning o'ttizinchi aprel kuni soat o'nu nol nollarda toshkent shahar yunusobod tumani iftixor hamda mukarrama turg'unboyeva ko'chalari kesishgan chorrahada bir ming to'qqiz yuz yetmish sakkizinchi yilda tug'ilgan haydovchi matiz rusumli avtomobilda harakatlanayotib tezlikni me'yordan oshirishi oqibatida boshqaruvni yo'qotgan va yo'lning o'ng tomonida joylashgan ariqqa tushib ketib transport vositasining old tomoni bilan to'siqqa urilgan va avtomobilda yong'in yuzaga kelgan yong'in o't o'chiruvchilar tomonidan bartaraf etilgan hodisa natijasida tan jarohati olganlar yo'q yo'l transport hodisasi hamda yuzaga kelgan yani yong'in yuzasidan toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamda favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda